Assalomu alaykum, uzr yangiliklari. Bugun bizda yangiliklarimiz Qaroqchi bilan video tarzida intervyu qildik. Minor bilan o'rtasida bo'lgan mojarolar haqida va kelishmovchiliklar haqida gapirib berdi video tarzida. Savollarga javob berib va Green 71 bilan Minor versus haqida o'zini fikrini bildirdi. Kanalga podpisa bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang, kommentariyada doim fikringizni yozib qoldiring. Qani ketdik, unda biz intervyuni boshladik. Katta foyda olish vaqti keldi. G'olib komandalarni oldindan toping va katta foyda qiling. Omadsiz hisobni o'chirib tashlang va qaytadan bizning silka orqali ro'yxatda o'ting va 2 million so'm bonusga ega bo'ling. Omad silkasi opsiyonida bo'ladi, o'z omadingizni sinab ko'ring. Avvalambor assalomu alaykum deymiz. Uzrayib kuzatuvchilariga Minor bilan real hayotda ko'rishadigan bo'lsam, muomalasiga qarab muomala qilaman. Salomga yarashalik. Nima demoqchiman? O'tgan safar ko'rishganimizda nima chiroyli muomala qilgan, shuni hisobga chiroyli muomala qilganman. To'g'ri yana qanaqadir hayotda ko'rishib qoladigan bo'lsak, chiroyli muomala qilsa, shunaqa chiroyli muomala qilaman. Agar nimandir so'ramoqchi bo'lib, problema xohlab keladigan bo'lsa, o'sha problemasini o'zim tug'dirib beraman. Uzgirilga keladigan bo'lsak, Uzgiril bilan video battle qilishga qo'rqadigan narsam yo'q, video battledan boshqadan, battledan qo'rqadigan narsam yo'q. Ular bilan battle qilishga agar jiddiy yondashadigan bo'lsam, ustozi bilan kelsin. Agar repda jiddiy yondashib, haqiqatan men repga jiddiy qaramayman, chunki bu o'zimni hobbim bo'lganligi uchun, jiddiy qarash gaplashadigan bo'lsak Farqi yo'q, battle bo'lsa battle. Minor bilan agar yana qandaydir shunaqa imkoniyat bo'lib, do'st bo'lib qoladigan bo'lsak, qanday yo'l tutaman? Minor bilan yana qaytadan do'st bo'lish bu вообще problema narsa, bu muammo. Mana bunaqa narsa bo'ladi-yu, tupurgan tupuraydi, qaytib olinmaydi. O'shanga o'xshagan narsa, o'tgan safar Men onasidan so'kkanimdan keyin yana qaytadan o'rtadagi rishtalarni tiklaganmiz. Baribir u bilan do'st bo'lmaydi. Masala juda ham masala narsa. Nimaga? Chunki u meni teng emas. Menga teng kela olmaydi. Men ko'chaning bolasi bo'lganligim uchun u o'zidan ko'chyasi edi, kimlardir yo'q bo'ladi o'zidan. Bu o'zidan juda katta olganligi sababli qanaqa bular oqibat haqida gapiradi, juda ko'p gapiradi. Siz bilan oqibatimiz bo'lgan, bunaqa bo'lgan. Oqibat qanaqa bo'ladi? Dasturiy oqibat bo'ladi. Mani atrofimdagi jamiki tanishlarim qisman bor. Misol uchun qisman kimdir nima uchundir yuradi, kimgadir qanaqadir foydam degan. Lekin atrofimdagilarni juda ko'pi dastur. Hammaqa narsa qilamiz desam, ikkilanmasdan qiladi shu narsani. Minorga hammaqa narsa qilaylik deb u oldin ham aytganman. Misol uchun hammaqa videolar qilaylik, hammaqa narsa qilaylik. Real hayotda ham hammaqa ishlar qilaylik desa, yo'q, u o'zini bilganini qiladi. Shuning uchun u bola bilan biz dunyo qarashlarimiz oldindan boshqa bo'lgan va Dalchi boshqa ketadi. Uzrupda battle qirol. Uzrupda battle bormi o'zi? Battle qiroli nima qilinadigan bo'lsa, eskilardan oladigan bo'lsak, biz pakalina bo'lsak, eskilardan ham battle bo'lmagan, dis bo'lgan. Disda diyor bilan menimcha uzbum yaxshi. Haqiqatdan ijod qiladi. Bedboylarni, boshqalarni, u hammani o'zining yo'nalishida. Lekin uzrupda battle bo'lmagan. Face to face da bo'ladi, va versuslar, balolar, battlelar. Yaqinda uzrup shu battle bo'ldi. Men ko'nimdagi bo'lmadi, battleni kuzatdim. Birinchi nimasini kuzatdim, o'zim ham qatnashganligim uchun. Ikkinchisini ham kuzatdim. Ikkinchi etapni kuzatganimda ham u darajada zo'r emas. Hammasi pakalina bo'lib qoldi ikkinchisiga. Birinchisida ichida aniq favoritlar bor edi. Shuni hisobga. Agarda battle bo'ladigan bo'lsa, battlega doksim qo'shilsam,
Minor qo'shilsa, Uzbun, Balo Battar uje eski rapperlar qo'shiladigan bo'lsa, bu battle qiziq bo'ladi. Shuni hisobiga hozir bo'lib turgan battle face to face'lar nol. Men battle yo'q deb o'ylayman. Battle qiroli ham yo'q. Grem bilan Minorda versus. Agar shu versus bo'lsa, agar shu versus bo'ladigan bo'lsa, qanaqa Minor kuchli deb o'ylayman. Minorni kuchli deb o'ylamayman, Minorni yutadi deb o'ylayman. Chunki Grem bir yil oldin Uzrep Show kanalida intervyu berganida bu narsaga juda anchadan beri Minor tayyorlandi. Qancha uji 2-chi yil ketyapti. 2 yildan beri tayyorlanyapti bu bola. Qanday yutmasligim mumkin? Grem vashi anaqa ham qilgani yo'q, o'sha xayoliga keltirgan ham bir battle bo'ladi-da, versus bo'ladi-da deb yuribdi. Nu, Minor yutadi, tan olish kerak. Nu, juda anchadan beri tayyorlanib, u Minor shunaqa narsaki, bitta narsaga yopishadigan bo'lsa, uzoq tayyorlanadi. Juda ham uzoq tayyorlandi, u eski proyektlari yotibdi bolaning. U yillab-yillab tayyorlanadi. Shu narsaga o'sha 1 yil, men o'tgan safar intervyusida aytdi, "Davay bosamiz, qilaman" dedi. Nima uchun? Uji tayyor bu bola. Men qilib beraman organizatorlik dedi, dedimi? Demak, bu bola tayyor. To'g'ri, aql yetmaydi ko'chaga chiqqan, tashqariga chiqqan. Farg'onaning ichida bo'ladi. Ichida bo'lsa, agar bu bola yutadi. Minor yutishiga 89% ishonaman. Chunki Grin umuman tayyorlangani o'zining ishlari bilan yuribdi, bilishim bo'yicha. Hayotda kimnidir sevganman. Juda qattiq sevganman. Nu haligacha sevaman. Chunki u qizni 2013-yili zonadan chiqqan paytimda ko'rishib, tanishib, gaplashganmiz. 2 yil sevishganmiz. 2 yildan keyin avtohalokat naqib. U qiz olamdan o'tgan. Undan keyin men birorta qizga ko'ngil qo'ymadim. No, ko'ngil qo'yishga vaqtim ham bo'lmadi. O'z ishim bilan bo'lib ketdim. Ishlar ko'payib ketdi. Shuni hisobiga birorta qiz bilan haligacha o'laman, kuyaman. No, gaplashaman, chuchut gaplashaman, no, yoqmay qoladi. Shuni hisobiga ko'p gaplashmayman. Ozgina bir 3 kun, 4 kun gaplashaman, nimasidir yoqmaydi, nimadir bo'ladi. Shuni hisobiga boray deyman, boshqasi bilan gaplashib ketaman, yo bo'lmasa aloqamiz o'zimni ishimni qilib ketaman. Shuni hisobiga hali u darajada u qizni sevgan darajamda boshqa qizni men sevib ko'rmadim. Olmaliqdagi janjallarga keladigan bo'lsak, bir qizga sovchi qo'ygan edim. U qizni onasi u dedi, bu dedi, qanaqadir bir o'zimni taniganlarim kelib olib, bu bola men naqa dedi, unaqa dedi, shaxsiyat ketgan degan gaplar juda ko'p gapirgan. O'sha qizni bilan men gaplashib yurgan paytda, endi men uyimdagida uylim 20 yilga chiqdim, o'tgan yil bo'lgan voqea. Uylimiz deshti, mayda dedim, shu qizni bir kelib gaplashib ko'ringlar dedim, kelishdi, gaplashishdi. Meni surishtirishgan, men tanishlarim kelib, "Men bunaqa, u yaxshi bola emas, bunaqa emas, bunaqa emas." Itto meni hayoti davomida bir kun ko'rgan bolalar kelib, menga uje men haqimda ma'lumot berganligi uchun shu sababli u bolalar bilan haligacha hammasini bitta-bitta topib, nima desa bo'ladi, so'rab olyapman. Bitta-bitta topib. Keyin yana bitta bola bor, u bola bilan juda anchadan beri topisha olmayapman. To'g'risi, strilga belgilanadi, belgilangan joyga boraman, kelmaydi. Telefon qilsam ko'tarmaydi. Strilga belgilashadi, belgilangan joyga boraman, ko'tarmaydi. Shu, imini shu bitta bola qoldi, hozir Olmaliq shahrida bo'lganligim sababli Olmaliq shahrida ustimdan zarbadan tushgan. Tez kunlarda sudim ham bo'lsa kerak, oldimdan xalodni oruja chiqqan, kastet chiqqan. Shuni hisobiga. Hozir jim yuribmiz. U ijod qilgani ham bormayapti, boshqaga janjal ham qilganimiz yo'q. Tinch yuribmiz. Hayotdagi eng yaxshi odamim shu bolaligimdan beri, tug'ilganimdan beri bitta insonim bor, ismi Asror.
en yakın dostum, hem sınıfdaşım, hem karındaşım, en yakın dostum bu yerlik için. Ondan başka ben hiç kimim yok böyle mi? Çünkü cüdük öpçülüğü bile de otağınamı ötüp etken. Uşanlık sabiye. Bu baladan başka yakınım yok. Etrafımdakiler var. Lekin onlar da vah saat gibi özlerine aile kuruşadı bala. Ferzendi buluşadı, bala abetler dedi. Onlar bile de vah ki yerine acıraşıp etmemiz. Ayrılık etmemiz demek için ama yolumuz ayrı düşerdi. Yani ertedenki ki acıraşıp etti o, kim alemin töreydi, ona kadar ne kadar sabır olmasın. No, ayrılıp, hem öz yoldan giderdi. Lekin bu bala bile üylengenimizden ki yine, aile kurganımızdan ki yine, benim için münasebetlerimiz, dostluğumuz ebedi kalırdı. Kıyametli konuşabilen insanlarından biri. En yakın insan, misal birbirimizde yaşadığı sırrımız yok, birbirimizde ne dedi? Genel alet kıymetimiz birbirimizde, hiç kaçın ortamızda pul, balavetler düşmüyordu. Hiç kaçın düşmüyordu. Minor anadan sokuradı diyen bosa, tek bitti derse de. Doğru, bana otanam yoluyor ki ben hayattaki karakterim umman başka meseledir. Lekin sen özü anayı öptürüp ananı anlaqasını kımıysan, hizmetini kımıysan, çikki çikilerde yürüsen, hatta ki özü kvartirada yaşıysan Minor. Ben hakkımda yapırış, sen gelmez. Sen açılmayan faktörlerini açı diyen bosa, noci dalmıysan. Şunun için ki ben hakkımda yapırma, ki anı muhlislerin yaratı koy, sen hakkında bana soru vermesin. İşte alakanın şiddet özellik. Eğer bu nersi sormakçı olsayım benden, özümde numarımı telefon kılasam, numarım halen müşe uşa. Nemendir, çestim olsa, gururum olsa, neme gelir sormakçı olsayım, özüm numarımı telefon kıl. Ben özüm sen bile konkretini yapış olayım. Lekin ben ne kadar leçelerini ben aldım ya cümletme. Bekardan hakikaten çizdim yukarı koyalım. Hemen ağmadığını versin. Ama hemen ki katta kadar rahmet biz bilen bu yerlere geliyor.